bitta holatni aytib beraman. Bizni preskriptivda masala ko'tardik, bitta odam murojaat qildi. Mayli, aytmayman kimligini. Bizda aytdiki, endi o'sha o'qishni bitirgan odam boshqaga ishga joylashishda muammo. Lekin men yana pozitsiyam o'sha, fikrim o'sha. Biz men o'zim tomonidan bo'ldiki, yoshlar kollejga kirgan, maktabda o'qiganda, kollejga o'qiganda, oliy o'quv yurtiga kirganda Bahodir aka, Nazirlar aka kim bo'lishini o'zi bilish kerak. Masalan, Odil aka bilgan kim bo'lishini, to'g'rimi? Zafar aka bilgan, Zafar aka biografiyasini o'qib chiqdim, yoshligidan bilgan qaysi sohada ishlashini. Irrigatsiyani bitiraman, falon bo'laman, falon sohada ishlayman, tumandan ishimni boshlayman deb odam reja qiladi, har bir odam. Yoshlarda reja yo'q, menga deydi o'qishga imtiyozli olib kirib qo'ysin. Keyin men aytdim, yoshlik uyg'onish payti keldi. O'zi yaxshi odam bo'lsa bugun ishini topadi. O'zbekistonda eng katta muammo bu kadrlar muammosi. Ishlaydigan odam yo'q, zo'r ishlaydigan odam yo'q. Hamma ishlamasa yaxshi-yaxshi oila osi yursa deb aytganim bilaman. Prezident portaldan menga xat kelib turibdi kecha. Bu dedi Qudrat Xo'jayev nimaga bunaqa gapirdi mani? Yoshlar uxlayapti dedi. Preskupni yopish kerak. Bu hokimiyatli ishlamasa hokimiyatlar yopish kerak deb men ustimdan arz qildim dedi masalan. Mayli, men undan xafa bo'lmadim. Keyin ko'p mana kecha o'sha siz soha vakillaringiz bilan gaplashdim. Mana hokim bilan gaplashdim, aytadilarki, keladi, kimdir noliydi, 2 sotiq yerim bor dedi. Keyin uyga borib tekshirib, o'sha hali nima dedi, o'lchaydiganlar yer tuzuvchilar borib ko'rsa, 16 sotiq yeri bor. 16 sotiq yerni chiroyli qilib bir agarot qilsa, boshqa qilsa, och qolmaydi odam. Keyin ko'p ko'ramiz, mana shu afsuski, to'g'ri aytyapsiz, 90-95% odam masalasi hal bo'yapti. 90-95% murojaatiga bugun hokimlik ishlayapti, prokuror ishlayapti, militsiya ishlayapti, davlat tizimi ishlayapti bugun. Albatta. Lekin tasavvur qiling, shuni ishlab turganda bir odam prosta yozgisi keldi yoki o'zi arizachi tabiatan. Endi viloyat hokimi hamma ishini qo'yib, tuman hokimi hamma ishini qilib, uni uyiga borishi, uni aniqlash uchun qanchalik qimmat vaqt ketadi. Shu hokim yo shu rahbar yo masalan shu rais yo shu fermer shu vaqtini boshqa narsaga sarflaganda boshqa haqiqatdan muhtojga, haqiqatdan ham kasalga, haqiqatdan ham shu muammosi bor odamga yordam bo'lardi. Shuning uchun men fursatdan foydalanib, o'zimni bu fuqarolik pozitsiyam va biz nodavlat notijorat tashkilot, bizning asosiy vazifamiz ba'zida press-klubdan ko'rsatuv deb o'ylashadi, bu ko'rsatuv emas. Bu ko'rsatuv bizni uzatish shaklimiz, sizlar bilan muloqot shaklimiz, bizning texnologiyamiz. Asli bizning maqsadimiz bu o'sha avvalambor mana ijroiy hokimiyat va fuqarolik jamiyati, ommaviy axborot vositalari o'rtasida maydonchani yaratish, muloqot maydoni.